Mana bugun qabristonga keldik. Otam bilan, Oysha qizim bilan ziyorat qildik. Buvam, momamlarni, hammam, opam, shu yerga yotgan barcha mayitlarning nomiga duo pota qildik. Alloh taolo dargohiga qabul qilsin. Alhamdulillah, Allohga minnatlar shukr. Shu har zamonda baribir qabristonga kelib bir duo pota qilib, Fotiha surasini o'qib, shu yerda yotgan mayitlarga bag'ishlasangiz bir yengil tortasiz. Alloh taolo har bandani kasb-koriga, umriga, rizqiga baraka bersin. Alloh taolo hammani tani jonini sog' qilsin. Musofirdagilar ham sog' salomat bo'lsin ilohim. To'lib toshib ketsin ota-onasi farzandlarini baxtiga. Ilohim doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz doim duodamiz. Mana shu yerga kelib musofirdagilarni ham duo qildik. Ilohim tezki kasb-koriga, umriga, rizqiga Alloh taolo baraka bersin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Topganlaringizga Alloh taolo doim baraka bersin. Uylar qilinglar, to'ylar qilinglar, yaxshi kunlar qilinglar ilohim. Alloh taolo barakasini bersin har bandani. Anagay qabristonni kelib ziyorat qilib bir odam yengil tortdi, maza qildi. Buvalarim, momalarim ustiga kelib otajonim bilan. Ota, bir musofirda yurgan hamkasblarimga ham bir duo qiling. Yuzi qiblaga qarab turibdik. Ilohim, musofirda yurgan barcha insonlarni Xudoy taoloning o'zi qo'llab-quvvatlasin, ishi o'ngidan kelsin. Bala chaqasini ustiga sog' salomat to'lib toshib kelsin. Hamisha yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar qilsin. Mana shu arvoh pirlar hamisha qo'llab-quvvatlasin. Amin. Allohu akbar. Jigarlarim doim bizga duoda. Musofirda yurganlar ham sog' salomat bo'lsin. Ana duo potani qildik, ana endi qaytamiz. Otajonim bilan ketdik ota. Allohga minnatlar shukr. Alhamdulillah. Oysha, orqaga minasan? Men orqaga bacham. Men mayishid yopaman. Men bacham, men. Oyog'ing qola. Men. Ana shunday qilib duo potalar qilib endi nasib bo'lsa qaytamiz uyga. Yo bismillah. Hammalaringizga sog'lik, omonlik, doim sog' salomat bo'linglar. Ishlaringizga omad.